G'irt bekorchilar, biz va'damizning ustidan chiqdik. Bugun Toshkentdan Qoraqalpog'istongacha peshkom ketamiz birinchi kun. Podpisatsiya qilinglar, like bosinglar, bizni podeshga qilinglar. Iltimos sizlardan agar reklama bo'lsa shu nomerga tez aloqaga chiqinglar. Zo'r chiqdi Jo'ra. Zo'r chiqdi. Jo'ra, rostdan peshkom ketamizmi? Jinnimisan? Taksida ketamiz. Prosta odamlarga shunday deymiz. Faqat videoda peshkom yuramiz. Ha, suving bormi Jo'ra? Tegma sumkamga. Hammadan bu? Labim yolganda sutyapman issiqda. Mana ayeni sumka. Nima ishing bor? Reklama bormi? Chiqdimi? Tam yozgani yo'q, hamma so'kyapti kommentariyada. Ana uni qara. Azizlar, mana Toshkentdan Samarqand Jomboygacha bo'lgan sayohatimizning bugun 4-kuni. Ne turqi qursin? Konkurent bu, konkurent. Aka, qayoqqa ketyapsan sen? Samarqandga? Samarqandga peshkommi? Ha? Nonni yarimta qilma uka, nonni yarimta qilma, orqangga qoch. Tur yo'qol. Biz bir ish boshlamaylik, hamma shu ish qiladi. Ha, nechta podpischking bor? 36 ta. 69 ta bizda. Ikkalamizda 69 ta. Jo'ra, vapshi maza qildik. To'xta, tualetni pulini to'lab ket. Qadrdonlar, hozir shunaqangi tualetda o'tirdik, ishoninglar, sharoitlar vapshi wow. Qilsa pulimni ber ya. Xola ishoning. Vapshi pulimiz yo'q, absolutno. Xola siz ayam sumkachasi bor, ichida pomadasi bor. Surtasiz. Kelvin Klein'niki. Ey ukalar, 1 minut. Reklama ishon, reklama. Sizlar blogersizlar? Sizlarni kuzataman, rosa hurmat qilaman. Bitta kichkina iltimos bor edi. Ukamning oyog'i yurmaydi-da. Karta raqamini bitta so'rsh qo'yib beringlar. Savob uchun. Qadrdonlar, savob uchun mana shu akamizga yordam beramiz. Mana shu kartalarga pul tashlaymiz. Aka qanday-chi? Sen nimaga turding? Nimaga turding? Mo'jiza bo'ldi aka. Ya, mashinaga Ular agar mo'jiza. Podpischik nechta bo'ldi? 70 ta bo'ldi. Voy, o'lay, bitta ko'paydimi? Menga nima deysan? Yer sifat. Aka sifati reklama qilib beraylikmi? Bizning podpischiklarimiz ko'p. Yo'q, reklama kerak emas. Xohlasanglar shirinlikdan olinglar, yo'lda yeb ketasizlar. Kakas bolalarimga beraman. Bolalarning bormi? Ha, bolamiz bor. Katta erkaklar, shuncha yo'lga ketkizgan vaqtlaringni oilangga, farzandingga ketkizsang bo'lmaydimi? $200 beraman, uyga qaytasizlarmi? Siz nima deyapsiz? Bizni maqsadimizdan qaytara olmaysiz. $500 beraman. Nima hamma narsa pul bilan o'lchanadimi? Biz podpischiklarımizga va'da berganmiz. Yur, ketdik. $2000 beraman. Voy billah. Podpischiklar nima deymiz? 70 ta ku, aytqo. 2000 katta pul jo'ra. 200 qo'shdi. 200 qo'shing.